Mana shu ko'rib turgan ustunimizdan devor bo'linadi, mana shu joydan bo'linadi. Va mana basseynni ham xuddi shu holatda bo'lib berishadi. Aynan mana shu ustundan bu tarafı sizniki bo'ladi. Mana kattagina xolimizda patologimiz 6-6,5 metr tashkil etadi, e'tibor bering. Patologimiz qanaqangi chiroyli. Ushbu xonadon sotuvida narxi unaqa qimmat emas, albatta videoni ko'rib olsangiz o'zingiz tushunib olasizlar. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlarga yana bir ajoyib uchastkamizni taqdim etamiz. Uchastkamiz Toshkent shahri, Shayxontohur tumani, Ipakchilikda joylashgan. Ushbu uchastkamiz juda ham katta uchastka. Uchastkamizda 6 sotuvga sotilmoqda. Albatta videoni tomosha qiling va fikringizni kommentariyalarda qoldiring. Mana bu uyimizdan kirish darvozasi bu yerdan bemalol 2-ta 3-ta avtomashina sig'dirish imkoniyati bor. Uyimizni aynan chap tarafi sotiladi. Chap tarafi, buni men sizlarga videoda tushuntirib boraman. E'tiborli bo'linglar. Demak, tashqaridagi sanuzilimiz, bu tashqaridagi sanuzil birinchi. Bu yerda kranimiz bor, mashina yuvishga ham juda ham qulay qilib qo'yishgan. Oyoq osti kafel qilingan. Uyimizni juda ham zamon talabiga javob beradigan hashamatli uy. Albatta videoni ko'rib borasiz. Demak, ushbu hovlimiz ya'ni 6 sotik yer maydoni sotiladi. Mana shu ko'rib turgan ustunimizdan devor bo'linadi, mana shu joydan bo'linadi. Va mana basseynni ham xuddi shu holatda bo'lib berishadi. Shunda 3dan 2 qismi bassen sizga tegishli bo'ladi. To'g'riga qarab devor olinadi. Demak, uyimiz mana salkam 2-ta qavatli uyimiz. Bu xona ham sizga tegishli bo'ladi. Men harakat qilaman video oxirida ko'rsatishga. Hozir kalit yo'q ekan. Demak, videoni ko'rib boramiz. Hovlimizda bassen. Mana bassenimiz. Ushbu joyda mana shu hozir qo'limdan ko'rsatgan joydan bu tarafi sizga tegishli bo'ladi. Ya'ni 3dan salkam 2 qismi sizga qoladi. Mana uyimiz juda ham chiroyli, uyda ichiga kirganda juda ham maza qilasiz. Toshkentning eng nima? Toshkentning eng so'lim joylaridagi uchastkamiz. Shayxontohur Ipakchilik deganda ko'pchilik biladi. Mahalla deyarli 100% o'zbeklar tashkil etadi. Juda ham sokin mahalla. Ushbu joydan xonadonga kirish imkoniyati bor. Demak, biz mana uyning ichini ko'rsatyapmiz. Aynan mana shu ustundan bu tarafı sizniki bo'ladi. Katta ustundan bu tarafı, ya'ni o'ng tarafimiz. Hozirda o'ng taraf bo'lyapti. Uyimizning yer maydoni 6 sotik bo'ladi. O'sha uchastkamiz 6 sotikdan iborat bo'ladi. Demak, asosiy uyimizga kirib olamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Mana ko'rib turganingizdek kattagina hovlimiz bor, dam olish zonasi. Uy juda ham salqin, konditsionerlar ishlagani yo'q, nimagadir uyimiz juda salqin. Chap qo'limizda kuxna. Mana kuxnani ko'rib tursizlar. Patologlar juda ham baland. Bu hali boshlanishi. Video davomida ko'rsangiz, bunaqangi patologli uyni endi ko'rasiz degan umiddaman. Chunki patologlar juda ham baland qilingan. Bu bizi oshxonani ko'rdik. Bu yerda prachni xonamiz bor. Ya'ni kir yuvadigan xonamiz, sanuzel. Inshaalloh yoqamiz. Bu hojatxona, ya'ni tualet. O'ng qo'limizda kir yuvadigan kichkinagina vanna qo'yilgan do'stlar. Endi esa biz katta zalimizga kiramiz. Uyning mejda komnatasi eshiklarimiz plastik, nimadan, profillardan qilingan. Adashmasam bu boshqa akfa emas, juda ham yaxshi material. Adashmasam bu germanskiy
eşik romlarımızda boş gerek. Yani kattayın kolumuzda patologumuz gidiyordu 6-6,5 metre təşkil etdi, etibar verin. Patologumuz kanakayın çıraylı. Uşbu xonadan sotuvdi. Narxi unaqa qimmat emas. Albatta videoni ko'rib olsangiz, o'zingiz tushunib olasizlar. Ushbu xonadonimizda bu yoqda tepada bir nechta xonalar bor, uni ham ko'rsatamiz. Ungacha esa yana bitta zalimiz bor. Bu yerda haqiqiy kamin, ko'rib turasizlar. Bemalol o't yoqish imkoniyati bor. Va kattagina zalimiz. Mana zalni ko'ringlar. Patolog juda ham katta, juda ham baland. Ushbu xonani bemalol ikkiga bo'lish imkoniyati bor. Radiatorlar ham yaxshi, nima deydi? Nima, reshotkalar bilan yopilgan parketimiz bu. Hududimizning parket. Parketimiz tabiiy yog'och mahsuloti. Bu yerda yana bitta kirish eshigimiz bor. Buni hozir ochib o'tirmadik. Men tashqaridan ko'rsatdim. Demak, endi biz yuqori qavatdagi xonalarimizni ko'rsatamiz. Xonadonimizga ushbu zina orqali yuqoriga ko'tarilamiz. Zina ham parketdan qilingan, qoplangan. Bu esa holni yuqoridan zalni yuqoridan ko'rinishi. Yo'da konditsioner o'rnatib qo'yilgan LG kompaniyasi tegishli. Bu ham kattagina xona, ushbu xonada ham ikkiga bo'lish imkoniyati bor. Xonalarimiz kvadrati juda ham katta. Bu tarafda esa spalniya. Mana spalniyamiz ham bemalol ikkiga bo'lib, garderobni qilish imkoniyati bor. Ushbu joyda patolog 3.5-4 metrni tashkil etadi. Ushbu xonadonda yana bitta sanzurimiz bor, yana spalniyada joylashgan. Spalniyadagi sanzur vanna qilingan ekan, unitaz. Bemalol xonalari keng. Do'stlar, mana shu Toshkent shahri Shayxontohur ipakchiligidagi 6 sotli uchastkamiz sotuvda. Aytib o'tganimda hovlini bir qismini devor tortib berishadi yoki tortib olasiz birgalikda kelishib. Xonadonimiz sotuvda. Agar video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kommentariy o'zingiz qoldiring. Bunaqangi chiroyli xonadonlar sizga nasib qilsin. Yaxshi fikrdagi kommentariyalaringizni kutib qolamiz. Va like'larni bosing, do'stlarga ulashing. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishib, xayr do'stlar. Bu yerda xonani video oxirida ko'rsatish harakat qilaman dedim. Az açı verişti. Bunu yukarıda götürürlerimiz. Bir adı. Bir de spalini barakken. Spalinimiz. Ve uzun duşu barakken. Duş kabini. Bir ters. Bir